Nedur ahvoling, ey zori g'aribim? Visolim davlatindin benasibim. Chekardin g'am tog'in, holing nechukdir? Bu yukdin jismi chun noling nechukdir? Qattiq g'urbat aro holing nechuk erkin? Achchiq furqatda ahvoling ne erkin? Firoq ichra nechukdir jismi zoring? Ne yanglig' to'lg'onur ot ichra toring? Qoshing mehribonni yod aylagan dam, yangi oydek bo'lurmi qomating ham? Ko'zim fikri ichingga solsa qayg'u, balo har go'shadin tuyg'on qilurmi? Yuzim hajrida to'ksa ko'zlaring suv, quyosh ruxsorig'a boqqung kelurmi? Ko'zing la'lim g'amidin to'ksa qon yosh, bo'lurmi la'l ul qon birla har tosh? Chu sen topding sulaymonliq maqomin, demon qil manga Bilqis ehtiromin. Shami majlis bo'lsam erdi, kun o'lsa yoru munis bo'lsam erdi, sen ko'rsam edi nogoh nogoh, g'amim yo'q erdi, billoh summa billoh. Bu dam hakim faroqingdin elu men, yuz o'lgundin ham ortuqroq bo'lurmen men. Hayotim vaslingga umid ilandur, umid ul rahmati jovid ilandur. Nigoro mahvasho, iffatpanoho, jahon navsarlariga podshoho, sanga haddim yo'q o'lmoq nuktapardoz, tilarmen tillaringga aytmoq roz. Meningdek zaf o'tidin jonida o't, yuzing ko'rmay xayoliddin ko'zi to'rt. Vafo bobida ikkimizda da'vo, muhabbat shartida g'am bizda davo.